بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. سخت سلفیلر tomonidan ayrim narsalarni ro'kach qilib musulmonlarni kufrda ayblash holati yuz beryapti. Misol, kimnidir kabira qilgan gunohi yoki ba'zi bir ibodatlarni bajara olmaganligi sabab ularni kufrda ayblashyapti. Janob Rasulullohdan muborak bir hadis bor. Kim bir mu'min birodariga ey kofir yoki ey Allohning dushmani desa, agar shu sifat u odamda topilsa, topildi. Ammo u odamda topilmasa, aytgan gapi o'ziga qaytadi, dedilar. Imomimiz Imom Azam rahmatullohi alayhi aytadilarki, biz musulmonlarni ayrim qilgan gunohlari sababli kufrda ayblamaymiz, deylar. Bundan ana shu gunohni qilsa bo'ladi degani chiqmaydi, lekin gunohga alohida o'ziga yarasha, agar Xudo taolo gunohini kechirmasa azobi alim bor. Lekin u odamni biz kufrda ayblamaymiz. Oysha Siddiqa onamiz aytadilarki, bizni qiblamizga qarab namoz o'qiyotgan, bizni Robbimizni Robb deyotgan har bir insonni kufrda biz ayblamaymiz. Demak, bu holatlardan ko'rinib turadiki, musulmonni kufrda ayblashlik uchun avval unda ana shu kufr alomati ko'rinishligi kerak. Ashraf Ali Taxonaviy o'zlarini Fiqhul Hanafi kitoblarida bir ajoyib iborani keltiradilar. Bir musulmon odam muhtazar holida, ya'ni dunyodan o'tayotgan holida, o'lim talvasasida turganda, sakaratul mavt holatida kufr lafzini gapirib yubordi. Nima bo'ladi? Ashraf Ali Taxonaviy aytadilarki, u odamni musulmonlikka hukm qilinadi. Chunki bu o'lim talvasasida, o'lim masligida aqlini yo'qotgan holatda bu gapni gapirdi. Unga yub kafallanadi, uni janoza o'qiladi, uni kufrda ayblamaymiz, deylar. Shunchalik bo'lgandan keyin albatta biz ayrim kabira gunohlari sababli yoki bo'lmasam ayrim ibodatlarini qila olmaganligi sababli musulmonni kufrda ayblamaymiz. Lekin ta'kidlab qo'yamiz, u gunohlarni qilganligi uchun alohida unga qiyomatda javobgarlik bor. Xudo taoloning buyrug'ini bajarmaganligi uchun alohida unga mas'uliyat qiyomat kunida albatta bo'ladi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.